sifatsiz odamlarda ko'riladigan bir holat bor. O'zini hayotini bemalol gapiraveradi. Shaxsiy masalalarini davralarda oilasi haqida, bilmadim, ayoli haqida, shaxsiy ishlarini. Qaysiki boshqalar bilish kerak emas, ya'ni hech qiziqmas, ya'ni boshqalarga. Suhbatlarning mavzusi u narsalar bo'lish kerak emas. O'ta ruslar sugubalishniy deydi, o'ta maxfiy, o'ta shaxsiy masalalarni ham qo'rqmasdan gapirishaveradi. Va ayni payt o'zida qarshisidagi odamni ham shaxsiy hayotidagi masalalarni bilishga urinadi. Harakatlari unday emasmidi, bunday emasmidi, nima bo'ldi? Ya'ni normal suhbatni shaxsiy nimaga aylantiradi. Bu ham odamlarni, ya'ni kattaroq mavzularga o'tisha olmaydi.